san'atkorlar sultonning maqtoviga sazovor bo'lish uchun o'z ishlarini maromiga yetkazib bajarishga harakat qilishgan sultonning maqtoviga sazovor bo'lishni foydasi haqida esa gapirmasa ham bo'laveradi usmoniylar bugungi yevropa hayotiga juda katta ta'sir o'tkazishdi ham siyosiy ham ijtimoiy ma'noda yevropa usmoniylar saltanatidan ancha qarzdor madaniy jihatdan esa 16 asr usmoniylar hayoti bugungi yevropa madaniyati bilan solishtirganda ancha saviyali sanalgan usmoniylar saltanatini hech shubhasiz butun insoniyat tarixidagi eng buyuk davlatlardan biri deb e'tirof etishimiz mumkin sulton sulaymon shu qadar obro'li shaxs ediki atrofdagilar uning iznisiz biron bir gap aytishga jazm qila olishmasdi biz uchun tasavvur qilish ancha qiyin ammo olti ming yetti ming yanicharlar va yana bir qancha boshqa ayonlar to'plangan yig'ilishda hech kimning sulton iznisiz biron bir so'z aytmasligi ajoyib holat buni chinakam yakka hokimlikka hatto agar ta'bir joiz bo'lsa sultonning muqaddas bir shaxs darajasiga ko'tarib yuborilganiga o'xshatish mumkin sulaymonning hurmati ortib borgani sayin uning yoshlikdagi do'sti ibrohim ham saltanatning yuqori pog'onalariga ko'tarilib kelayotgandi borib borib ibrohim sulaymonning bosh vaziri etib tayinlandi Sultan ikkisi shunchalik yaqin bo'lib ketishdiki sulaymon unga o'z singlisini turmushga berishga qaror qildi ibrohim saltanatda sulaymondan keyingi ikkinchi odam maqomiga ko'tarildi hatto o'z armiyasini tuzishga shu armiya bilan bir qancha shaharlarni mustaqil fath qilishga muvaffaq bo'ldi ammo Sultan sulaymon eng yaqin do'sti kuyovi ibrohimdan ham ko'ra boshqa bir kuch tomonidan boshqarila boshlandi yevropaliklarning fikriga ko'ra sultonning qullari xizmatkorlari deb ta'riflanadigan haram bu davrda chinakam kuch maqomini qo'lga kiritdi haram deb sultonning xos xonasiga saroyning ayollar uchun ajratilgan qismiga aytilgan bu yerda hamma sharoit yaratilgan bo'lib sultonning <imitation> qonuniy <imitation> xotinlari <imitation> va cho'ralari istiqomat qilishgan bu joy sultonning yotoqxonasi hisoblangan islom qoidalariga ko'ra sulton to'rtta xotin va ularga xizmat qilish uchun istalganicha cho'ralar saqlash huquqiga ega bo'lgan haram sultonning izdoshlari merosxo'rlari dunyoga keltiriladigan joy hisoblangan ammo doimo belgilangan joyda yashashga majbur qilingan ayollar haram ichida erkin hayot kechirishgan deyish mushkul Sultan, Sultan ham u yerda o'zini erkin his qila olmagan bu xuddi sharq ertaklaridek menga mana bu qiz yoqib qoldi haromimga eltinglar qabilida amalga oshirilmagan sultonlar belgilangan tartibda nasl nasabli va oliy tabaqaga mansub qizlarga uylanishgan sulaymonning birinchi xotini unga o'g'il hadiya etdi bolaga mustafo degan ism berildi hammasi risoladagidek ketayotgan edi ammo o'ttiz yoshlarga to'lganida sulton sulaymon bir asira qizga oshiq bo'lib qoladi kelib chiqishi polshaga borib taqaladigan bu qiz sharqda hurram g'arbda esa raksalana nomi bilan tarixga kirdi u sulton haramida shu qadar katta obro' qozondiki hech kimga ishonmagan sirlarini ham sulaymon unga ishonadigan ko'p ishlarda raksalana bilan maslahatlashadigan odat chiqardi Sultan xos ayollari tomonidan juda katta diqqat e'tibor bilan himoya qilinardi shu qadar himoya qilinardiki sultonning atrofida o'ziga xos vakuum bo'shliq shakllanib qola boshladi bu vakuumga faqat 8 ta xos vazir va haram vakillari kira olishardi xolos bu esa xarandagilarga ham xuddi vazir darajasini sulton bilan uchrash baxtiga muyassar bo'lgan xos tabaqa maqomini bera boshladi sulton sulaymonning eng sevimli rafiqasi raksalana xuddi bosh vazir maqomiga ko'tarildi sulaymon har tomonlama mukammal sulton o'ziga xos ajoyib xarakter sohibi hisoblangan u atrofdagilardan o'zini baland tutmaslik ularning fikrini tinglay olish va oqilona munosabatda bo'lish xususiyatiga ega edi u farzandlari uchun ham oilasi uchun ham eng muhimi san'at ishlariga ham vaqt topa olardi va hech kimni bee'tibor qoldirmasdi eng suyukli rafiqasi raksalana tabiiyki sulaymon uchun boshqalardan ko'ra ancha yaqin sanalgan sulaymon saltanatni katta farzandi mustafoga hadya etishga qaror qildi usmoniylar an'anasiga ko'ra yosh shahzoda g'arb ishlariga jalb etildi va tez orada iqtidorli qo'mondon sifatida nom qozondi mustafoning muvaffaqiyatidan quvongan sulaymon saltanat ishonchli qo'llarga o'tishi va katta muvaffaqiyatlar qozonishiga ishonch hosil qila boshladi men allohning quli va saltanatning sultoni man deb shukur qilardi sulaymon har safar yangi o'lka fath etilganida uning ismi juma kunlari makka va madina shaharlarida xutbaga qo'shib o'qila boshlandi u bag'dodda shahanshoh vizantiya imperiyasiga qarashli hududlarda imperator misr aholisi uchun esa sulton maqomiga ega bo'ldi ayni kuchga to'lgan davrda sulaymon biron bir raqibidan xavfsiramaydigan dunyoning hech qaysi burchagida tengi yo'q uh, hukmdorga uh, aylandi ammo sharqda saltanatning yangi dushmani tug'layotgan edi fors safoviylari sultonning yakkayu yagona raqiblariga aylanishdi shia oqimiga mansub bu guruh usmoniylar qalbiga vahima olib kirdi kelib chiqishiga ko'ra safoviylar ham aslida turk qabilalariga borib taqalishadi hatto ularni so'zlashuv tili ham turkchaga juda yaqin bo'lgan ammo nasroniylar hukmdorligidagi g'arbga hujum qilayotgan usmoniylardan farqli o'laroq safoviylar islom o'lkalariga urush e'lon qilishdi safoviylar sharqda katta kuchga aylanishdi endi usmoniy sultonlari sharqdagi chegaralar haqida ham bosh qotirishga majbur bo'lishdi safoviylar islomning shiya oqimiga mansub guruh sanalganliklari uchun sunniy oqimdagi barcha musulmonlarni shu jumladan usmoniylarni ham o'zlariga dushman hisoblashardi shiyalar e'tiqodiga ko'ra islom xalifasi payg'ambar avlodiga mansub odamlardan tayinlanishi kerak sunniy oqimning fikri esa xalifaning payg'ambarga qarindosh bo'lishini e'tiborga olmasdi shiyalar dastlabki 4 xalifadan faqat anni tan olishardi sunniy oqim uchun esa ularning to'rttalasi ham payg'ambar izdoshlari hisoblanishardi aynan shu farq tufayli islom ikki oqimga bo'linib ketdi shia va sunniy oqimiga bu oqimlar orasidagi kelishmovchilik to bugungi kungacha hal etilgani yo'q mening fikrimga ko'ra to safoviylar bosh ko'tarmagunicha usmoniylar o'zlarini sunniy deb hisoblashmasdi safoviy guruhi islom o'lkalariga hujum qila boshlagach usmoniylar saltanati sunniy oqimini fikrini qo'llab quvvatlay boshladi garchi aslida boylik yer chegara uchun jang qilingan bo'lsada safoviylar va usmoniylar g'oyaga ko'ra ham chinakam dushmanlarga aylanishdi usmoniylar saltanatining eng nozik nuqtasi g'arbiy anatoliya chinakam jang maydoniga aylandi fors qabilalariga mansub safoviy armiyasi turk usmoniylarini sekin asta bu hududdan siqib chiqara boshlashdi safoviylar usmoniylardan faqat harb sohasida emas balki san'at madaniyat borasida ham ustunlik qilishga intila boshlashdi safoviylar buyuk san'at sohiblari sanalishadi yevropa ham ularni harbiy yurishlari davlat tizimidagi yangiliklari tufayli emas balki ajoyib san'at asarlari tufayli tanishga muvaffaq bo'lgan erondagi isfaxon shahri so'zimga yaqqol misol bo'lishi mumkin safoviylarning poytaxti sanalgan bu shahar dunyoning eng go'zal shaharlariga tenglashtirilishi mumkin isfaxon usmoniylar poytaxti istanbulga umuman o'xshamasdi isfaxonda o'ziga xos binolar me'morchilikning yangi namunalari qad rostladi safoviylar me'morchilik obidalariga yangicha tus berishdi oltindan ishlangan qubbalar binolarning did bilan bezatilgan mayda unsurlari istanbuldagi haybatli inshootlardan butkul farq qilardi usmoniy o'lkalariga ayg'oqchilar jo'natish bilan shug'ullana boshlagan safoviy shohlari shialikni targ'ib qilishga kirishishdi ammo sulaymon g'arbdan ko'zini uza olmasdi kurdistondan tortib misrgacha si cho'zilgan usmoniylar saltanatining vengriyani ham fath etganligi uni butun yevropaga hukmronlik qilishga undardi <im>